Rahmatullayeva va Gulchehra Urganch shahridanman. Data o'quv markazini ofis dasturlarida ishlash yo'nalishida bir oydan beri o'qib kelyapman. Men bu yo'nalishni tanlashimdan maqsad bugungi kunda kompyuterga bo'lib turgan e'tibor hamda shunga bo'lgan ehtiyojim tufayli shuni tanlaganman. Dars vaqtida Word dasturida ishlash bo'yicha dizaynda yoki bo'lmasam programmalarida menda ko'p qiyinchiliklarga duch keldim. Data o'quv markazini agaradigan bo'lsak, data o'quv markazimizda hamma sharoitlar bor, kompyuterlarimiz yetarli, bizlar yaratilib turgan sharoitlardan biz mamnunmiz. Mana kelajakdagi maqsadim shu o'quv kursini, 2 oy kursini tamomlab, o'zim yangi ish faoliyatimni boshlash niyatim bor.